Assalomu alaykum aziz do'stlar. Avtokreditga mashina so'ragan obunachi 2020 yil Damas avtomobili, hozir bu yerda Cobalt Gentra'lar bor, Spark bor, Nexo 3 hammasi sizlarga ko'rsatilgan avtokreditni ko'pchilik so'rardi. Aka 2020 yil shunqa bo'lgan mashinamiz. Hamma narsa tayyor mashina 25 million bilan chiqadi. Boshlang'ich to'lov 25 million. Ustiga bu davlatni bilan 20% mi? Bu ham yillik shu 20 bo'ladi. Yillik 20%. Avtokredit akalar necha yildan beri ishlayapsizlar avtokredit bo'yicha? 1.5 yil bo'ldi. 1.5 yil bo'ldi. Hamma mashina o'zlaringizdan-a? Dokumentga chiqargan mashina hamma. 2021. Covid ishqibozlari uchun avtokreditga yili necha ka mashinamiz? 2020. Yurgan qancha mashinamiz? 61 ming. 61 ming. Bu necha pul bo'lyapti bahosi? Bu metan hamma narsa qilingan 4 ta mexanik balon qo'y. Boshlang'ich to'lovi. Boshlang'ich to'lovi 35, 33 lar bilan chiqadi. 30 lar bilan. 30, 35 bilan. 1 yilgami, 2 yilgami bu? 5 yilgacha. Bu ham 5 yilgacha. Boshlang'ich to'lovi qancha berish kerak? Boshlang'ich to'lovi buni arzonroq chiqarsa bo'ladi. Xullas 35, 30 millionlar bilan ham chiqarsa bo'ladi buni. Chiqarsa bo'ladi. Ha, ko'proq sotiladigani Cobalt. Damas. Hadovga ketgan mashina shu hozir. King Labo. Labo ham bor. Labo ham bor. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz podpisichilar. Antrikofonimiz yaqinlab 172 kvadratni sherib o'tdi manda. Sizlarga ham shunaqa turib bo'lmoqda kerak, albatta sizga bog'lanamiz ekrandan nomlarga. Kommentariyada yozib qoldiramiz. 172 kvadratga bitgan. Olmadı mana do'stlar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Avtokreditga mashina so'ragan obunachi 2020 yil Damas avtomobili, hozir bu yerda Cobalt Gentra'lar bor, Spark bor, Nexo 3 hammasi sizlarga ko'rsatilgan avtokreditni ko'pchilik so'rardi. Aka 2020 yil shunqa bo'lgan mashinamiz. Hamma narsa tayyor mashina miniladigan ha? Metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Mashina bir chiqaradan bir ko'rsatib o'tgan birinchi. Keyin qolganini tushuntiradi akamiz. Chiqaradlari. Chiqib bo'lar bo'lgan. Fotoğraflar mı joyda? Yurgan qancha? Yopingni tortib yopaman. 49000 451 ming, 41 ming. 41 ming. 150 ming. Aka, avtokredit bir tushuntirib o'tsangiz obunachilarga. Avtokredit boshidan 10% tan narxidan. Aha. Keyin sug'urtasiga, odroq ana buncha bor, notar, miro o'shalariga edeti bir 30 ga yaqin 28 ming, 25 minglab to'lov bo'ladi, bosh to'lov. Mana Damasga masalan 25 ming 30 ming. 10% da o'zini tan narxidan 10% to'laydi. Tan narxi necha pul o'zi buni? O'zi tan narxi 100 million. 100 million. 25 million oldindan bersan? Ha, hamma hujjat otiga o'tib, notariga o'tadi. Hamma narsasini qilib beramiz bir kunda ichida. Qarang, bank orqalimi? Bank orqali, kanishni Davr bank ham bor, kapital ikkita bank bor, ikkovda ham firmamiz bor. Bank orqali bor ekan. Necha yilga berilganmi? 5 yilgacha bor, 3 yil, mana 3 yil, 4 yil, 5 yil, xohlagan yiliga olsin. Xohlagan yiliga qilib berar ekan. Bir yilda o'zi to'lasa bo'ladi buni. Bu tomonda Cobalt ishqibozlari uchun avtokreditga yili necha ka mashinamiz? 22000. 2020. Yurgan qancha mashinamiz? 61 ming. 61 ming. Bu necha pul bo'lyapti bahosi? Bu metan hamma narsa qilingan 4 ta mexanik balon qo'yilgan, polik tiktirilgan, oldi shunga qilingan 145 million. 145 million. Bir tomchi kraskasi yo'q. 145 million. Necha pulga chiqadi bu? 145 million bo'lsa. Bu g'edeti boshlang'ich to'lovi. Boshlang'ich to'lovi 35, 33 lar bilan chiqadi, 30 lar bilan. 30, 35 bilan. 1 yilgami, 2 yilgami bu? 5 yilgacha. Bu ham 5 yilgacha. 100 millionni bo'lib to'laysiz. Xohlasa bir yog'li 2 yilga. Xohlaganda to'laveradi. Xohlagan 1 yilga to'lasa 1 yil uchun foiz beradi. 5 yilga to'lasa 5 yil uchun foiz beradi. Masalan 100 million bo'lsa necha foiz qo'shiladi ustiga bu? 100 million bo'lsa, az bu 140 million. Foizi 24%. Bu degani 100 millionga 1 yilga 16 million degani. 1 yilga 16 million qo'shiladi. 100 million bo'lsa. Masalan bu 140 million bo'lsa, shu hisobda 156 million, 160 millionga boradi. 160 million beradi. 1 yilga chiqaramiz desalaringiz. Qaysi nomerga bog'lanishimiz kerak aka biz? Mana 844-1272. 95lik 844-1272 nomerga telefon qilinglar. Tepadan nomerlar ishlamayapti. Rossiyaga ketgan o'g'illar. Shohbekatda milsoxonani oldidagi klinikani oldida ofisimiz. Shohbekat klinikani oldi? Ha. Ofis yoqda. Ofis yoqda ekan do'stlar. Ishxonadan bir ko'rsatib o'tsak. Ishxonadan ko'rsatamiz hozir. Bu tomondan tushib ketyapti. Bu tomondan ko'rsatsam mana. Avtokreditga. Cobalt ishqibozlari uchun tanishtirib o'tib ketamiz.
Kobalt, Kobalt bana Nexa 3 var, Nexa 3 var, Gentra var dostlar. Hammasini tanıştırıp o'tib ketamiz dostlar. Mana dostlar avtokreditga Nexa 3'ler. Yil necha buni? 2021. Aha. Bu narxi 125 million. 125 million. Ha. Boshlang'ich to'lovi 25 million bilan chiqadi. Boshlang'ich to'lovi 25 million. Ustiga bu davlatni bilan 20% mi? Bu ham yillik shu 20%. Yillik 20%. Yillik 20. Bu ham 25 larga chiqadi, ha? Ularning 25 larga chiqadi. Bu ham 25 larga chiqib qolar ekan. Bollans o'rta holatda. Chiqotdan ko'rsak, bu tozami aka mashinasi hammasi? Yo'q, birontasi grafikasi bor narsa. Mashina ko'rib olasizlar. Mana mana shu mashina yaqindan bagajlar, o'g'in mana bu mashina bagajlar. Bo'ldi, ko'rsak. Kartlar bormi o'zidan? Kaltar turgan ekan. Yillik mi yurganmi? Yillik mi yurgan? Nexa 3 avtomobil. Bagajlarni ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Yiliga 20 million so'm bo'lar ekan. 16 million so'm bo'lar ekan degan 20% bo'lsa. 20% dan bo'ladi. Mana 20% dan bo'ladi har bir mashinadan dostlar. Bu Nexa 3. Buning yili necha aka buni? Yangi mashina. Zapaskalari qol tushmagan. Zapaskalari tushmagan ekan. Chirmagan chiqadi. Shunga bo'lganmi mashinamiz? Moshin yangi moshin. Shunga qilmagan. 40 ming yo, 40 mingina yurgan pachka moshin, zapaskalar tushmagan. 40 mingina yurgan ekan. Bu kanal nomi nima? Surxondaryo 75 bir gap deb mana. 75 ha. Buni bir ko'rsak yurgani qancha ekan buni? Yurgani 43 ming ekan-ku. Adash ben boya moshin do'stlar, pastga qarab 43 ming ekan do'stlar, 43 ming yurgan. Nexa 3 avtomobil. Bu necha yil yurgan boya Nexa 3? Ulan bir 64 ming. Ulan 64 ming. Bu 41 ming, 40 ming. 43 ming bu. 43 ming. Bu necha pul? Bu narxi mi? Buni ham shu narxi 125 ming. 125 bilan yillik yillik foizi 20 4 25 ming bilan chiqadi, to'g'rimi? Bular 25 bilan. Ha. Ofisimiz yana shu aytaman, Milsog'onani oldi, klinikani oldida. Telefon nomerim mana 844-1272. Gentra 2000 95-844-1272 nomerga telefon qilasiz, tepadan nomer ishlamayapti hozir. Avtokredit. Akalar necha yildan beri ishlayapsizlar avtokredit bo'yicha? 1,5 yil bo'ldi. 1,5 yil bo'ldi. Hamma mashina o'zlaringizdan, ha? Dokumentga chiqargan mashina hamma. Gentra 2021. 2021. Gentra 53 ming, 52 ming yurgan. 52 ming. Necha pul yozmi o'zi? Narxi 150 million. 150 million. Boshlang'ich to'lovi qancha berish kerak? Boshlang'ich to'lovi buni arzonroq chiqarsa bo'ladi. Xullas 35-30 millionlar bilan ham chiqarsa bo'ladi buni. Chiqarsa bo'ladi. Ha, yili yangilik uchun bunga ko'proq pul chiqadi-da. O'shaning hisobiga 30-35 million chiqarsa bo'ladi. 30-35 ga chiqarsa bo'ladi. Qani ishini ko'rsatib o'tay qanaqalar buni? Bemalol. Ishini ko'rsatib o'tkazak. Gentra avtokreditga so'ragan olmoqchi mana do'stlar. Ko'rlik hamma narsa qilingan. Yo'q. Chiqara taman. Kart yo'qmi ne? Mana chiqaratlari. Chiqopuglar joyda. Bu yurgan qanchaga toza? Ha? Yurgan nechida? Toza yurgan qancha buni? 51 ming deyapti akamiz. Kart yo'qmi? Bunda ochib ko'rsatib bo'ladi do'stlar. Avtokreditga. Moshin so'ragan obuna uchun mana maxsus video bo'lyapti. Like bos, podpiska qil. Yangi ekan bo'lsa tushmagan ekan do'stlar. Shunga bo'lgan. Gentra avtomobilimiz. Avtokreditdan bo'lgan Nexa 3 Gentra Cobalt'lar bor. Aka yana bir tushuntirib o'tay. Boshqa hech nima kamchilik qolmayaptimi? Yo'q, yo'q. Moshin xohlagan moshini bor. Damas yangisi desa ham bor, yurgani desa ham bor. Cobalt ham 5 probegsi, 5 probegi bor. Yana qanaqa moshinalar bor? Yangilari bor, endi ofisi bu yoqqa hozir. Nexalar bormi yo'qmi? Yo'q, Nexa yo'q. Nexa 16 ga 16 bo'lish kerak, u qiyin masala, juda noyobroq narsada topilmayapti. Boshqa moshina yo'q, ha? Faqat Nexa 3, Gentra asosiy ko'proq sotiladigani Cobalt. Damas. Hadovga ketgan mashina shu hozir. Kim Labo. Labo ham bor. Labo ham bor. Laboni yangisi ham bor, kuzov qilingani ham bor. Ha. Faqat bank orqali chiqaradimi, ko'rib tursizlar, mana. Hujjatni bir kunga hal bo'ladi. Bir kunga chiqarib beramiz. Bir kunda hal qilamiz. Bir kunga chiqarib beramiz nomiga. Bo'ldi aka.
Hamşı 95-844-12-72 numarada telefon kılansızlar. Milzakhana oldu, Şahbekat'ta oldu da klinikten oldu durarken. Sten kazı ucuyordu. Dostlar, haklıların vliyotundan kip alışanız mümkün. Afta kreditke. Ne tolga Surxondaryo edemez. Başka tümallardan kip. Başka vliyotlardan kip alışanız mümkün. Afta kreditke. Ben yana bir de numara kaldıramız, 33 işlep duran. Pasta yana işlep duradı mı? Telegram, WhatsApp var mı? Uyuyam, 12-72. Telegram, WhatsApp. Amaz mı? Telegram, WhatsApp var. Aytin numarada. 33'lik. 33'lik. 308. 308. 88-81. 88-81 numara telefon kalamız. Sınıf Sıravcı'dan. Sıravcı'dan kal. Telegram, WhatsApp var ha? Gelamını bu altarı şu balı değil. Kim? Kursat koyamayız izleyen mi? Beni kursatın. Ha? Ha, ben onu kursatım. Gelamını bu altarı bir bakın. Bu oldu dostlar. Hafta girdik morjimizda qancha mas savol bo'lsa shu milsoqonani oldidagi Abdurom aga tushunamizda mana nomlarga telefon qilasizlar patronim aga sizlarga o'zlar tushuntirib o'tib ketdi kamchiliklar bo'lsa do'stlar oldindan uzr ofisi yana qo'ldan kelgancha tushuntirib o'tib ketdik mana dostlar hammasini ofisi joyini